Assalomu alaykum. Yangi yilning ilk haftasida soliq sohasida ro'y bergan eng muhim va so'nggi xabarlar bilan yana soliq vaqti. 2021-yilda soliq solish sohasidagi asosiy o'zgarishlar yuzasidan Davlat soliq qo'mitasi mutaxassislari tushuntirishlari va soliq stavkalari infografika ko'rinishida rasmiy manbalarimizda taqdim etildi. Joriy yildan qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar uchun yuridik shaxslardan olinadigan yer solig'i stavkalarini aniq miqdorini belgilashning yangi tartibi o'rnatildi. Ushbu soliq bo'yicha aniq miqdorlarni belgilash yakuniy bosqichdaligini inobatga olgan holda soliq hisobotlarini taqdim etish va tegishli soliq summalarini to'lashning oxirgi muddati 2021-yil 15-yanvarga qadar uzaytirildi. Yutuqli chek o'yinlari 2021-yilda ham davom etadi. Hurmatli iste'molchilar, onlayn nazorat kassa mashinalari va virtual kassa cheklarini talab qilishda davom eting. Cheklarni soliq yoki PMI mobil ilovasida ro'yxatdan o'tkazing. Davlat soliq qo'mitasi yutuqli chek o'yinlari ushbu yilda siz uchun kutilmagan surprizlar va yanada ko'proq sovrinlar taqdim etadi. O'zbekistonda birja savdolari ishtirokchilari bo'lgan norezident yuridik shaxslar uchun yangi imkoniyat paydo bo'ldi. Endilikda ular Davlat soliq qo'mitasining soliq.uz saytida elektron tarzda soliq to'lovchining identifikatsiya raqamini olishlari mumkin. Davom etamiz. Hurmatli soliq to'lovchilar, 2021-yilning 1-3 yanvar kunlari dam olish kunlariga to'g'ri kelganligi munosabati bilan hamda keyingi kunlarda texnik sabablarga ko'ra my.soliq.uz elektron soliq xizmatlari portali ish faoliyatida uzilishlar bo'lganligini hisobga olib, dekabr oyi uchun elektron hisobvaraq faktura taqdim etish muddati 2021-yilning 16 yanvarigacha uzaytiriladi. Ya'ni, elektron hisobvaraq fakturalarni shakllantirish va taqdim etishning oxirgi kuni 2021-yil 15-yanvar. Siz mazkur haftada ro'y bergan soliq xabarlari bilan tanishdingiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.